50% qilib bermamsiz yerim barda. Aynaklaringizni. Aldığı qitim ikki qitimliq faoliyatda faoliyatdan foydalanganlar bek jiqkan. 2 yil qitimda asosan haqsiz aynaklarni bergan bo'ldingiz. Uningdan boshqa haqsiz sovg'atliqlar bek jiq bo'lib ketdi. Ayrim bir to'pingiz bor emasmi? To'pingizni qarasam, ishqib shundoq do'stlarimiz endi minnatdor bo'libdi. Endi sizma minnatdor bo'ldi deb o'ylayman xaridordan. Nurg'unlagan xaridorlar eng yaxshi hamda eng to'g'ri odamni tanladik. Bilan ama shu ko'zga yaxshi maslahatni berdi deb kipti. Shuning asosanlanma oldimizda samba ketibdi. Uningdan boshqa ma ta'til to'shay deb qilibdi. 50% qilib bermamsiz yerim barda. Aynaklaringizni. Oldin qitimliq faoliyatimi xaridorlar shundoq obdan qo'llab berdi. Shu men qo'llab bergan tonish bilish, urug' tuqqan xaridorlarimga minnatdorlik bildirish yuzidan shu yerim barda siz degandek qilib beray. Xaridorlar foydalanib qolsin, o'zaro manfaat yetkazish asosida. Bo'ldi, ma'qul. Unda bo'lsa mana shu hamma aynakdan qilamizmi yoki tanlab sangvang deymiz, mana shu gradusning deymiz, necha xil turlikdagi aynakdan qilamizmi? Har qanday aynakdan qilib Har beray. qanday aynakmi? Har qanday Unda aynak bo'lsa qilib beray. 2000 ko'yliq aynakni 1000 ko'yga ola oladigan, 1000 ko'yliq aynakni 500 ko'yga ola oladigan, 500 ko'yliq aynakni 250 ko'ydan ola oladigan faoliyat bo'ldi-ku. Shundoq qilib beray. Ham undan boshqa do'konga ko'z tekshirib kirgan har qanday xaridorimga yana shu minnatdorlik bildirish yuzidan shu ko'z charchashni tugatadigan, ko'zga ko'z asrash temasidan bir haqsiz sovg'at qilay. Har qanday xaridorga. Har qanday xaridor sovg'at qilay. Undan boshqa ma jazimi, jazim shu yerim barıncha jaz almashtirib qolsa, masalan, mening qishimni saplatgan bo'lsin, boshqa yerni saplatgan bo'lsin, har qanday xaridorga yerim bor 100 ko'yliq jazni 50 ko'y degandek har qanday do'kon ichida har qanday jazni yerim bag'lam almashtirib qilib beraman. Ko'zingiz saplatgan xaridorlarga jaz haqsiz. Yuqorida noch faoliyatlarni urlashtirayotgan bo'ldik. Ta'til tush munosabati bilan shundaqla oldimizga kelgan ayollar, xonim qizlar bayram munosabati bilan 50% bo'lib ketdi do'stlarimiz. 50%lik faoliyatda unumli foydalanib, endi kichiklar bo'lamdi, o'rta yosh bo'lamdi, cho'nglar bo'lamdi, hammamiz endi mana shu telefon, kompyuterdan ayirlamaydigan bir turmush holatiga tushib qoldik. Shunga barliq do'stlarimiz mana shu ko'zinglarni asratmoqchi va yoki aynak paylatmoqchi bo'lsanglar, mana shu Ahmadjon ustamni izlasanglar bo'ldi. Telefon nomeringizni bir deb bergan bo'lsangiz. Telefon nomerim 133 1997 90 70. O'rnimizda davlatimiz va chet elning har xil donglik markalik har qanday graduslik gradussiz ko'z asrash deymiz, biyansa aynak deymiz, rang farqlantirolmaydigan rang qarus ojiz do'stlarimiz uchun rang farqlantirish aynagi deymiz, har qanday aynak bor. Kelsangiz sizlar uchun o'lchamlik tekshirib, sifatlik, muvofiq bahoda sizlarga yaxshi mulozimat qilib aynakni baland udda yasab beraman. Do'konimizga har qanday vaqt kelsanglar, samimiylik va rostchilik bilan sizlarga a'lo mulozimat qilishga tirishimiz. Undan boshqa o'rnimizni aynak saplatgan o'quvchi va shu o'quvchining oila tavobatlariga 1 yillik ko'z asrash haqsiz. Faoliyat necha kun qilamiz? Faoliyatni 3 oyning 10 sizlarga chiqib bersak. Ha, bo'ldi. Mush filmni qo'ygan vaqtdan boshlab 3 oyning 10gacha unda bo'lsa fursatni g'animat bilib, endi barliq do'stlarimiz mana shu bir kasbiy holatda ko'zimni haqiqiy bir tekshirsam bo'ldi degan do'stlarimiz bizga kelsanglar bo'ldi. Bu yana adres bo'lsa Shahar Kumushko'rik, ya'ni mana shu Asr gulligining yon darvozasiga joylashgan Dishadagi Ko'z nuri ko'z tekshirish markazi. Abduzbekning udilg'i joylashgan. Unda bo'lsa mush filmni mana shu ko'zi og'riyotgan, aynak paylatsam bo'ldi degan do'stlar ko'plab taqib qilinglar. Rahmat sizlarga.